Xo'p, muddao nima? Muddao. Men pensiya tarqatib yuruvdim-da, chaqirdim. Men o'ylab ko'rdim. Bloger bo'lamiz. Blogerga boramizmi? Ha, yo'q, bloger. Mana Bobur Mansurov, Kichkinami, Ya mittami? ha, Qodir Latipov. Ya Botir Qodirov. Ya Qodir Tolipov. O'sha. Ha, xullas bloger bo'laylik, qachongacha pensiya puliga qarab yashaymiz? Xo'p, nimada olasan? A, shuni o'ylamabman. Mana Oppo Reno 14 telefonida olamiz. Ertalabdan kechgacha video olsang ham quvvati bemalol yetadi. 6000 sig'imli akkumulyatorga ega. 30 daqiqada 75%, 50 daqiqada 100% quvvat beradi. Ma, sen pediatr bo'lasan. E operator. O'sha. Qara, trenddagi narsani qilish kerak. Hamdam Sobirovga tahlil qilamiz. Adashma, Hamdamga tahdid qilamiz. E taqlid qilamiz. O'sha. Oltin guli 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 guli, oltin guli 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 guli, chori dil sanam sanam. E, sen qimillatmayapsan, ey. E, man tindirmasdan qimillatib yotibman, ko'rmayapsan sen. Qani? Pastga qara, mana, yoqda qimillatib yotibman-ku. E, qo'lni qimillatish kerak. Bo'pti, vayn olamiz, yur. Qachon kelding? Ey, shatda turuvdim. Oxiri topdim a sani. Ey, qarzingni qachon berasan? Ancha bo'lib ketdi. Oh-ho, ertaga beraman deyoding. Qachon berasan? Ha, ertaga beraman. Ya, ha. Zo'r. Bo'ldi, shantaj qil. Ey, drenaj. Montaj. Ha, O'sha. O'sha. Endi bir kommentatorni o'qiylikchi. Ey, arendator. Kommentariy deyiladi. O'sha. Sen ko'zing yaxshiroq o'qichi. Xo'p, kommentariya. Bo'ldimi? Bo'ldi, boshqa hech narsa yo'q. Ana yozishdi, yozishdi. Yashagan umringga sillari. E, man pochta tarqataveray. Mana нормальный yozganlar bor ekan-ku. Akalar, gap yo'q, to'xtamanglar, negativlarga e'tibor bermanglar, ijodiylarga omad deb. Ay, baraka topsin, mana bor ekan-ku yaxshi kommentariy. Yana yoz, o'qichi. Ani? Real bor. Toshkent shahar. Voy ahmoq. Ha, Real Ispaniyada-yu. Telefon. Eshitaman. Reklama ekan. Istoriyamiz 200 Dollar. dollar. Postimiz 1000 Dollar. dollar. Erkaklik quvvatni oshiradigan asal ekan. Ey, pulingiz kerak emasdi, barterga bersin. Uka, pulingiz kerak emas. Barterga ishlayveramiz. Bizga 3 ta jo'natib yuboring. 30 ta. Bang.